O, yana bir bor hammaga assalomu alaykum, aziz. Sizlar men albatta yangi gamerman. Xo'sh, do'stlar, meni fermerman, to'g'risi bu o'zi yonimi, o'chiqmi bu? O, o'chirib qo'ydim, yaxshi. Chunki tok ketadi. Xo'sh, men birinchi o'rinda ketmonim olaman, chunki men to'g'ri men fermerman va men fermerchiligimni qilishim kerak. To'g'ri, pul topishim kerak, boshqa ilojim ham yo'q. Shuning uchun fermerchilikni qilaman va men janob merdan oylik olaman. Hammasi janob mer aytgan barcha ishlarni qilishim kerak, yo'qsa oyligimni ololmayman, chunki janob mer judayam yomon, aytgan ishni qilmasangiz, unda ko'rmagan narsalaringizni ham ko'rasiz, ko'rgan narsalaringizni ham ko'rasiz, xullas hamma narsa bo'ladi. Qo'y, mayli. Men to'g'rig'i bizni qishlog'imiz uncha katta emas. Shu ba'zi youtuberlar kelib turadi, video oladi, ba'zi birlar ahmoqqa o'xshab video oladi. Masalan, bitta Fayzo deganni taniyman. U ahmoq, adashmasam, shu men kelishimdan 1 yil oldin video olgan. Videosida men bu qishloqni yo'q qilaman, Herobrine chaqiraman, Herobrine chaqiraman, yana qanaqadir umuman haqiqiy hayotga to'g'ri kelmaydigan videoni olib tashlagan. Bu kim? To'tachi ismi cho'ta menga. To'tachi, sen kimsan sen? Kimsan? Sen Fayzo? Seni taniyman, sen o'tgan yili qishlog'imizga kelib g'alati narsa qilib ko'rgansan sen. Herobrine o'ldiraman, qishloqni yoqib yuboraman, sen g'alati narsa qilgansan, yaramas. Seni urardim, o'z ishimni qilishim kerak, mayli. Bu Mer degan odam bormi? Qayerda u mer? Ha, mana shu to'ringdagi uyda. Mayli do'stlar, e'tibor bermaymiz, chunki ahmoq. Mer yo'q ekan, mer. Mayli, tomga ketganlar merga shu tomga ketganlar biz ish qilmaymiz, xo'sh. Va, suv ichib ketdi. Eh, bunga yordam bermasam cho'taman, qiynalaman-da. Qani, kirkam bor edi adashmasam. To'xta, Fayzo, hozir bo'kasan. Chiqmadi, ne? O. Miya. Chiq yaramas. Sanada men voy la'nat aytdim do'stlar. Bunga hayotda shuni bo'lmaydi va hamisha ataylab qiladi. Mayli, bu yerga biz hozir sabzini ekamiz. Xo'sh. Bunga ishonib bo'lmaydi do'stlar. Shu ahmoqroq o'zi janob meri yo'qoldi, shu ahmoqona narsani qilib qo'yaveradi. Mayli, o'zimiz ishimizni qilaveraylik. To'xtachi. Bu meni fermasan, nima qilyapsan meni fermamni? Ovqat. Men kecha gaplashganman, menga berdi. Mer o'zi yo'q deyapsan-ku o'zing. La'nati. Yo'qol bu yerdan, yo'qol, yo'qol. Ho, mana meniki. La'nati. Olgan narsalarini yana battar buzib ketibdi yana ahmoqona. La'nati, yo'qol bu yerdan. Bu meni fermam. Bu yoqqa kel. Janob, aslida bu narsa menga tegishli, sen nimalar qilyapsan? Bari sanaqa ahmoqqa men ham tupurganman. Janob mer yo'q, eshigi ham ochiq. Do'stlar, janob mer qayoqqa qoldi? Kimni o'g'irlab ketdimikan? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Kimni o'g'irlab ketganmi? Fayzo. Janob mer qayerga ketganini bilmaysanmi? Seni bilib bo'lmaydi, chunki sen g'alati videolar olasan. YouTube kanaling naq 5 ta obunachi bor. La'nati Fayzo, sen Minecraft nima qilasan birov uyda, yaramas. La'nati yaramas, balki. La'nat, nega yerga olyapsan sen? La'nat. Nega meni ko'nding? Qoch. Mana qoch. La'nat, sen bilan hayotda birga yurib bo'lmaydi. Chola tez. La'nati. Yo'qolma, seni ko'mvormochiman. Pastga tush. La'nati, men seni ko'mvormochi edim. Ay, yo'qol, bu youtuberga hayotda ishonib bo'lmaydi do'stlar, shuni bilasizlarmi? Hayotda ishonib bo'lmaydi bu yaramasga. La'nati, yo'qoldi nima senga? Bunga gap kirmaydi cho'tada. Qo'y. Yo'limdan olib keladi. La'nat, o'zi qayerga ketmoqchi bu yaramas? Ey yaramas, Fayzo, to'xta, hozir ushlab olsam bor, mana shu Glock og'zingga tiqaman. O'rmondan qochib ketyapti bu yaramas. La'nati. Qo'rqma meni. La'nati. Qayerga ketyapsan? La'nati, o'rmon ichiga kirib ketdi. Lekin nega hali ham ko'rinyapti? La'nati. Yo'qol bu yerda, qaytib qishloqqa kelma, otib tashlayman yo'qsa. Bo'ldi, bo'ldi. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? O'zi g'alati video oladi yo g'alati youtuber yana o'zicha qishloqqa kelib olgan o'laymi? Hop, ko'rasizlar, orqadan kelayotgan. Ну, men ham sal oshirib yubordim. Uni sal haydamaslik kerak edi. Lekin juda ahmoqda, do'stlar, sal o'ylanglar. U bitta videosini ko'rganman. Ishoninglar, do'stlar, hayotda uni videoni ko'rmaysiz. Men Herobrine o'ldirdim, Herobrine esa menga qarz berdi. Ну, shunaqa videoni men umuman yoqtirmayman, chunki g'alati. Qanaqa bir Herobrine, Herobrine o'zi yo'q. Ну, mayli, tomib ketganlar bilan biz adashmaymiz. Mayli, barcha ishlarimiz. Nega bular tushib ketyapti? Mayli, bularni qo'yib qo'yaman, janob mer kelganda qilaman. Mayli. Xo'sh, qilishga ishim yo'q ekan. Ну, mayli, men uxlay, chunki yomon uyqum kelyapti, yomon ertalab turdim. Nima ovozlar? Yo'qmi, yo'q. Nimani ovozi kelyapti? La'nati, kimdir ishlayaptimi? Pastda tushunmadim. La'nati, boshim qattiq og'riyapti. Nima? Fayzonnikimi? Ну, alahsirayapman, чё-то, mayli. Uxlashga harakat qilaychi. Yo'q, bunaqa shovqin hayotda uxlab bo'lmaydi, la'nati. Shovqin qayerdan kelyapti? Yer tagidanmi? La'nati, o'zi yer tagida o'zi nima bor? Yo'q-ma-yo'q. Do'stlar, yomon tush ko'rdim. Men qanaqadir uyim tagida joyga tushib ketibman. Hali ham Fayzonniki ko'rinib turibdi, чё-то men yana alahsirayapman. Mayli, yana jiji uxlaychi. Hozir voy la'nati. Do'stlar, hozir o nimani ko'rdim man, do'stlar? Yo'qmi, чё-то nimadir bo'lyapti. Hali ham Fayzonniki ko'rinyapti. Чё-то yana alahsirayapman. O'zi man o'zi tun bo'lsa yana yo'q, do'stlar, menga nimadir bo'lyapti. La'nati, shovqin ham tugadi, lekin nimadir shu sandig'im sal ochilgandek ko'rinchi. Do'stlar, nimadir pul o'g'irlagandekmi, qaranglar. Pulim o'g'irlanibdi. Yo'q, men politsiyaga xabar qilish kerak degandim, o'zim telefonim yo'q. O'q qog'ozimi? Чё-то do'stlar, meni yomon alahsirayapman, yaxshi uxlaganim yaxshi. Yo, ertaga o'ylab ko'raman. Yo'qmi, yo'q. Do'stlar, boshim qattiq og'riyapti, haligi shovqinlar, yana o'sha la'nati shovqinlar. Yana Fayzonniki, чё-то men kasalman yoki nimadir bo'lganman. Shu betim yuvolay. Voy, shu betim yuzaman, man tuzalmayapman, чё-то nimadir bo'ldi menga. O'ziga kelib ol, o'ziga kelib ol, bu suv ham isib qopti. O'zimizni sovutsak, bular hali ham o'smabdi. Bu voh, yomon sovuq, voy, do'stlar, yomon maza qildim to'g'risi. Yomon maza qildim men. Shu Janomer hali kelganmikinlar yo kelmaganmikinlar bilishimiz kerak. Haligi Fayzo yo'qolib qolgan, hali ham eshigi ochiq menimcha, eshikni yopib qo'yaylik. Voy, boshim qattiq og'riyapti. Voy, hali ham Fayzonniki ko'rinib turibdi, чё-то yomon qattiq alasirayapman. Voy, boshim yomon qattiq og'riyapti. Mayli, ketdim men. O'z uyimga kiraychi. Voy, cho'chqani qaranglar, balobon bu yerda. Boshim qattiq og'riyapti. Odam bor ekan. La'nat. San odam bor ekan. La'nati, menimcha bu shovqinlarni mashq qarayapti-da, qayoqqa qoldi? Bayka la'nati, sana hozir Men ezgulik ovoz chiqaryapman. Jonim. La'nati, la'nati o'qib tugadi zo'r paytda. Shu o'qqa olish kerak edi. O'qla, o'qla, o'qla tez. O'qla. La'nat, qayoqqa qoldi u? Do'stlar, qayoqqa qoldi la'nati? La'nati, bu yerga o'g'irlab ketibdi, o'zi kecha o'g'irlab ketdi, ushlolmadi. La'nat, kim otyapti mani? Yo, menga shunaqa tuyulyaptimi? O'zi bu blok nimaga turibdi o'zi? Ham tushunmadim. La'nat, kim otyapti mani o'zi? To'xtinglar, do'stlar. Shu o'rmon tarafda ishlayotgan deydi. La'nat, kim otyapti mani? Mani kim otyapti? Чё-то bu yerda nimadir gap bor, do'stlar. Да, bu menimcha bu narsalar bekor bo'lmayapti. Mer o'g'irlanib ketdi. Bunaqa shovqinlar chiqyapti. Чё-то bu yerda Fayzoni qo'li bordek. Ну, mayli. Shu Qur'onni o'zim olib yuraman. Ну, boraylikchi. Kimdir meni otyapti-da, shu o'rmon tarafda ishlayotgandek tuyulyapti menga. O'rmonda joylashgan. Kim otdi mani o'zi? Kim otdi o'zi? La'nat, chiq bu yerga, дух ing yetsa. La'nat, Ye, salom alaykum. Voy, tingalchi. La'nat, bayki yasan, ushlab olsam bo'ru, mana shu to'pponchani olsang tiqman. Qayoqqa qoldi u? La'nat, qayerga ketdi u? La'nat, u pastda ekan la'nati. Menimcha Minecraft men bilan o'ynashib yuribdi-da. Buni kesib o'tamiz. La'nati, o'qim tugayapti, uni otolmayapman. La'nat, o'qim tugadi. Yo'qol. La'nati. Qochdik. Qoch o'rmonga. La'nat, o'qim ham yo'q, la'nat, shu paytda aynan o'q tugab qoladi, la'nat. Shu do'stlar, menimcha hamma gap shu Fayzoda bo'lsa kerak. Shu shovqinlar meri yo'qolishi. Menimcha hamma gap shu yerda. Ну, mayli, o'zim uyimga kiraychi. Shu ertalabdan meni asabim buzyapti. Shu Fayzo o'zicha YouTube kanal ochgan, yana gapiradi. La'nat, o'zi boshim qattiq og'riyapti. Shu o'qimni ham o'g'irlab ketibdi yaramas. Ushlab olay, mendan ko'radi. Yo'qol, men uxlayman. Men uyqum kelyapti, yana chicha uxlay. Yana o'sha la'nati shovqin, yana o'sha yaramas. Voy. Do'stlar, buni ko'rasizlarmi? Yo'q. Endi aniq. Endi aniq bu yerda Fayzoni aniq qo'li bor. Aniq qo'li bor, o'qimni oldi. Чё-то bu yerda Fayzoni aniq qo'li bor. La'nat, o'zi qani u? La'nat, ushlab olay agar o'sha uni qo'li bo'lsa. Ну, la'nat. Aa, to'xta, to'xta, tushunmayman. To'xta, to'xta, to'xta. Tushuntir hamma narsani. Svet bor, bor ekan-a. Qoch. Mer menga yer to'ladi. Kim bergan? Mer mendan qarzi bor edi. Ha. Keyin u qarzni to'lamay mana shu yerdan bergan yashashga. Lekin nima sababdan senga berdi? Yo, mer bilan qanaqadir aloqang bormi? Ayt, yo'qsa meni Glokim senikidan ancha kuchli, meniki yangi, seniki o'xshagan eski emas. Tashmay men bilan men kallani mujrab o'tiribman, bitta headshotni beraman. Lekin bunaqa Qara. 3gacha sanab turma, men hozir senga hamma narsani aytaman, svetgacha urmayman. Agar ursam, o'shasan. Ha, men burchakka kelaman. Burchakka kelaman. Kelaymi? Ha? Sen turib tur. Nega buni sindirding? Aka qara. Ha, xo'p, mana bak qaradim. Bu yoqqa qara deyman. Keyin Bo'l, kutib o'tiribman seni. La'nat, qayerga ketding? La'nat, nega qochyapsan? La'nat, qanday chiqyapti u? Ushlab olay uni yaramasni. Fayko. Yaxshimisiz? O'zincha qochib ketaman deb o'yladingmi? O'zingga kel la'nat, chiq davay, seni otib tashlayman yo'qsa. O'zini ushlab oldimi? Hoziroq chiq bu yerga. Chiq, yo'qsa seni otib tashlayman, hamma narsangni oldim men. Hozir mana shu o'zingga to'ppochani tiqib suv ichasan. Menga hammasini aytasan, ey. Qimirlama, menga hammasini ayt avval. Suv, birinchi suv, keyin aytaman. Mayli, yur orqamdan. Aytib qo'y, nojo'ya ish qilsang seni otib tashlayman. Mana shu yerdan ich. Ahmoq, bu ichmaydigan suv, yur, rakvinadan ichasan. Quduqdan tushib ketganing, ahmoq, men ham tushib ketganim. Ha, cho'la. Quduqdan suv ichaman deb sen ham tushib ketding. Tirbaqa. Mana ketdik. Hava haqiqatim ahmoq. Voy тупой. Кирка ni menga tashla, otib yubor menga, qutqaraman seni. Yo'qol endi. Qoch, shuncha suv ich. Qur'onni o'qtarma menga, otib tashlayman basharangga qarab. Qani yur давай. E sutingga san. Ho, menga hamma haqiqatni aytasan hozir. O'tir mana bu yoqda, o'tir. O'tir. Hamma gapir. Men shaharda yashardim. Ey, menga hayoting emas, menga Merninga yo'qolib qolgani haqida gapir. Meni yo'qolib qolgani emas, u mendan qarz borligi. E, nima sababdan yo'qolib qolganini ayt menga. Xullas, ertaga bittasi uyimga tushaylik. Voy, yana Aya qochib. Hozir orqangga boru, mana shu otayotgan hamma o'qim boru, ukol qiladi. O'tir. Asabizmi bolakay? Yoningda akang turibdi. Mana yerda Joyingga san meni чё-то лох qilyapsan-da. Xullas, mendan qarzi bor. Keyinchi? O'rmonga olib bordim. Keyin? Suvga qaratib qo'yib, Ha? pistoletni mana bunday qilib to'xtat. Nima deydi? Qarab. O'qtardim. Ha. Keyinchi? Otib tashladingmi? Keyin u menga qarab so'kinuvdi, otdim jahlim chiqib. Qayerga otding? Peshonasiga otmadingmi? Men o'zi otgan joyimga qorniga otdim, yur. Nimaga qorniga otding? Qornida u ovqat yemasdi-yu, o'zi qiltiriq edi. Pulimni qaytar. San hamma pulimni o'g'irlaganing o'zi. Hamma pulimni qaytar. Qayerga ber? Ol. Pulimni qaytar yana. Ol, ol. Кирка ngni menga musullarni tashlama dedim man senga lan. O'rmonga shu. Ahmoq. Yur. Yur o'rmonga. Asab buzma, aytib qo'ya. Agar bitta yolg'on gapirsa, ayb o'tirmasdan otib tashlayman. O'zi bu Minecraft-ku, ну sanga bo'laveradi otib tashlashim. Mana shu yerda qo'ziqorin mana. Mana shu yerda turdi. Ahmoq qiz suvga qarab turdi deding, miyangga sani. Yo'q, mana shu yerda yurdik deyapti. Ha, yurding. Yurdim, yurdim, to'g'riga yurdim. Ha, yurding. Pastga tushdik. O'ng tomonga o'rmon, daryo. Ha, daryo emas, u ko'l deyiladi. Nima bo'lsa? Geografiyadan 0 o'qigan ekansan-da, geografiya 0 o'qigan. Mana bu yashillar bor-ku. Ha. Barglar sakrading. La'nat tushib ketdi. A sakrading. Xullas, mana shu barga kelganda chiqmaydi. Kallangga sani bor. O'yin qilma. Mana shu yerga xullas, mana shu yerga qarab o'tirgan. Ha, keyinchi? O'tirib turasiz. Yo'q, Qayerga? almashaylik. Ha. Bu yoqqa. Voy, la'nat tushib ketdi. O'tir, mana shu o'tirganda. Ha. Keyinchi? Mana shunday qurol o'qtirib turdim. Agar qara. Kalla. Agar o'yin qiladigan bo'lsang, ayab o'tirma. Men ko'rsatib beraman. Ko'rsatib beraman. Nu mayli, xo'sh, xo'sh mana. O'tir. Ha. Hoy, sizni qarzingiz bor, to'la, to'lamasam shu yerda cho'kasan dedi. A. A bu ko'lga qanaqa cho'kamiz? U yoqqa qara. Ha. Uraverma, hozir seni qurolni otib tashlayman, glob bilan og'zingga tiqaman. Qarzimni to'la dedi. Ha. Mana unda qurol o'qtirib turgandim. Ha, qanaqa? Mana shunday. Ha, bunaqami? O'qi yo'q edi aslida. Ha. Bir dam o'qi bor edi. Uni yon tomonga otmoqchi edim. Ha. Mana undan qilib otdim. Nima? Men Fayku. Ha, yangi. La'nat, seni meni o'ldiraman hozir. Qadrimni yedingmi? Hozir men senga qanam boshini ko'rsatib qo'yaman. La'nat, suvdan unga borish juda qiyin. La'nat, o'qimam. Qayerga ketyapsan? Suzib. La'nat, burchak chiqishim kerak deyapti. Hozir bo'lmasa yetmaydi. La'nat, havo. La'nat, o'zi yaralanganman. La'nat. Qayerga ketdi u? Fayzu. Orqamda ekan. Qoch, o'zi. Oh, oh, o'zi qornimga otding. La'nat. Xullas, merni qorniga otib yo'q bo'lib ketasan. Seni o'ldiraman. O'ldiraman. Yo do'stlar, agar bu videoga naq nechta like bo'lsa ikkinchi qism chiqadi? Mayli, sen YouTube kanaling. Hazillashma, otib tashlayman. Nu, 1 million bo'lsin ikkinchi. Ahmoqmisan 1 millionga? Homing ketdimi san bolani? Uchta bo'lsin. Yo, mayli. Meni ancha bir video qo'ymadim. Shuning uchun yaxshi 50 ta like deyamiz. 50 ta likedan keyin bu videoning naq ikkinchi qismi albatta va o'sha zahoti chiqadi. Unda videoni kutinglar. Unda men sizlar bilan men Yangi Gamer bo'ldim va o'sha negr do'stim. Yangi videolarda albatta kulgili chiqarishga harakat qilamiz. Albatta, chunki bu videoda hazillar juda ko'p bo'ldi va sizlar bu hazillarni to'g'ri tushunib, bu videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Unda men sizlar bilan men Yangi Gamer bo'ldim va mening do'stim Negr boshqa.